Sizlar bilan Dils Gamer kanali. Bugun sizlar bilan 3 ta agent ochamiz. Mana bizda bugun live o'ynayotganimizda bitta agent. Mana olamiz hozircha. Mana bu yerda agent va sezon tugagan yana bitta agent sovg'a. Qani endi kim tushar ekan bu agentlardan? Qani? Qani bu davlat to'g'risi bilmadim qaysi davlatligini. Tackling 74. Juda himoyachiga o'xshayapti. Sidris 85 degan Karmo, aytganimdek himoyachi. David Karmo birinchi futbolchimiz. Qani ikkinchi futbolchimiz qani? Bismillah. Belgiya. Kim ekan, hujumchimi ekan? Yo'q, bu ham himoyachiga o'xshayapti. Tackling 68. Steri 77, yo'q, yarim himoyamiki? Yo'q, himoya. O'ng qanot himoyasi. Thomas Meunier. Qani uchinchisi, bismillah. Turkiya. Kim chiqargan turkiyalik mashhurlardan? Arda Gülermikan yoki Yildizmikan? Shooting 76. Qani Sidr 81. Yo'q, ikkalasi ham emas ekan. Enes O'Neil degan futbolchi chiqdi. Hozir bizdan shunaqa futbolchilar chiqdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar jigarlar. Yana shunaqa videolar chiqaraymi jigarlar?